Marallarına yoklap geldim ki kandaydı bu tolkunlarıp ketiş niyeti de bana. Bu nesiller alıp uzun ki kandaydı. Menge yokatıken cihatlarını sanap sanakıken ada kılamıyım ben. Şuna bir bakayı git bu yiğit. Bana dostum. Hala han sohbet bulamız yine bu bülbüller lal kaladıken yiğit. Bir vaxtlar Abdulahadga şiir yozgan edim de. O'sha şiirni hozir o'qib beraman deb turibman. Demak, ko'rsatuv davomida kutilmagan şiirler ham. Shunday bo'ladi, shunday bo'ladi. Bu ijod namunalar kitobga kiritilgan. Bu kitobga kiritilgan va kitobdan tashqari yuragida u to'rida turadi. Mehr, muhabbat. O'zingiz uchun bugun do'stlar davrasida nimalar kutyapsiz? Bolalikka qaytishni kutyapman. Yoshlikka qaytishni kutyapman. Rahat. Bular bilan yashash, bilasizmi, vaqtni to'xtatish degani. Ana shunday dil tortar, kayfiyat berguvchi kuylar insonni davolaydi. Qadimda Xorazmda alvon go'yna kuyi orqali bolalar qizamig'i davolangan. Klassik kuylar orqali esa uyqusizlik, migren xastaliklari ham davo topgan ekan. Aynan dam olish kunlarida sizga ana shunday haroratni baxshida etish istagidamiz. Mehmonlarimiz respublikamizning turli viloyatlaridan yetib kelishgan. Demak, Madaniyat va Ma'rifat telekanali ekranlari qarshisidan uzoqlashmang. Bugun bolaligidan tinib tinchimas bo'lgan ana shu san'atning chin ma'nodagi oshiftasi O'zbekiston xalq artisti Abdulahad Abdurashidovning do'stlari davrasida dillashamiz. Xush ko'rdik yana hammangizni bir bora. Abdulahad Abdurashidov 1956-yilda Marg'ilonda tug'ilgan. Dastlab Farg'ona davlat musiqa bilim yurtini, so'ng Toshkent davlat konservatoriyasini tugatgan. Ijodini Marg'ilondagi Do'stlik bolalar ansamblida badiy rahbarlikdan boshlagan. 1990-yildan hozirga qadar maqom ansamblida sozanda bo'lib xizmat qiladi. O'zbekiston xalq artisti, oilali, 4 farzandi bor, 10 nabirasi va 1 abiraning bobojonisi. Yurtimizda zeleniy choy, bahorgi oq atirgullar iforini his qiling. Yangi tarix yaratadigan fursat yetdi. Bahordan boshlab mamlakat prezidentining 5 tashabbus g'oyasiga bag'ishlangan harakat o'z ishini boshlaydi. Madaniyat, san'at, kitobxonlik, IT va sport yo'nalishlaridagi qizg'in bahslar ishtirokchisi bo'l va o'zingni namoyon et. Tayyormisan? Unda seni safimizda kutamiz. Imkoniyatni qo'ldan berma. Kelajak sening qo'lingda. Toshkent 5 tashabbus harakati 2021. Наступила весна. Зеленый чай. Сияющая чистота. Заботливая стирка. Куплер.
yaxshi biladiki, Marg'ilonni o'sha butun xalqqa adabiyot va san'atga oshifta. Abdulla xotaki kichkinaligingizdan partda bo'ladimi, likopchami, hattoki yog'och stolbalarini ham doira qilib chalib yurgan ekansiz. O'sha paytlarda, beg'ubor paytlarda kuni kelib, xudo xohlasa O'zbekiston xalq artisti bo'laman degan orzu bo'lganmi? Yo bo'lmasa shunaqangi munosabat bo'lganki, ha demak bu san'atkor bo'ladi kerak bu. Ali darsda ham matematika bo'ladi, boshqa farqi yo'q menga. Kelib qolsa shovorardim. Hey, dars bo'lyapti hozir. Sal darsdan keyin cho'larsan desam, shunga ham quloq solmasdim. Haligi nima sabr yo'g'itda sabr. O'qituvchilarni ham qiynagan ekansiz. Juda qiynaganman, qiynaganman. Endi shunda o'sha qiynaganman deydilarmi? Qiynagansiz. Shuning uchun o'sha paytdan yoshligimizdan biz havas qilib kelganmizki, ustozlarni mana o'sha paytdagi biz yoshligimizda ustozlarimiz nima? Tavakkal Qodirov, xudo rahmat, ustozimiz. Deylik, yoki Murodjon Ahmedov, Rasul Qori Mamadaylik, Pattaxon aka, Vorobxon Xatam, hamma ustozlar shu qatorda mana yonimda o'tiribdilar ustozimiz, men eng qadrdon yaxshi ko'rgan akam. O'zbekiston xalqasi Abduhoshim Ismoilov bilan billa men o'sha uchilishda bular 4-4-chi kursga o'tganlarda men 1-chi kursga borganda shundan beri men mehr qo'yganman ustozimizga. Men havas qilib kelganman. Xalq artisti bo'lishimni men o'ylaganim yo'q edi, lekin bu bir mehnat qilsang baribir hosili bo'lar ekanda. Rahmat, rahmat kattakon. Dadangiz kitob do'konida sotuvchi. Sotuvchi. Onangiz uy bekasi. Oilada 9 ta farzandsizlar. 9 ta bo'lgan. Endi 9 ta farzandni tarbiyasi har birini qobiliyatiga qarash oson emas. Aynan sizni san'atkor bo'lishingizga sabab yo bo'lmasa avlodda bormi san'atkorlar? Dadamni shunaqaga ishlamandiklariga juda kuchli bo'lgani uchun menimcha Allohdan juda bir tilagan bo'lsalar kerak. Mandan ham bitta shu ey Xudo bir san'atkor chiqsin deb bir tilagan bo'lsalar kerak deyman-da. Sal ko'proq tilab olgan ekan. Dadangiz o'zlari dutor chertgan ekanlar. Sal-pal dutorni ham chertdilar, doirani ham chertib turadilar. Ha. Shuning uchun o'sha shinavandalik orqali masalan mana o'sha Marlonda bundan 60 yil 70 yil burun to'y bo'ladigan bo'lsa, shinavandalar o'sha davrda bo'lgan menimcha Abdoshimga to'g'rimi? To'ppa to'g'ri, o'shalik doira chorishki, doiradan chiqib ketmaydi deganlarda. Shu. Shuning uchun lekin o'zlari masalan 120 yo 130 kiloga yaqin kelganlar, juda bir basavlat bo'lganlar. Qatga kirib borsalar, nima, usib qiz aytar ekan, mulla Abduhamid shatta ekanlar, bir lazgini bir nima qilaylik, shu lazgiga shunaqa o'yinga tushar ekanlar. O'sha davrada o'tirgan odam turmagani qolmas ekan, turib albatta endi o'zimizni o'zbekchasi aytgan qisirar ekan. O'shanda o'tgandasiz. Ha, ya, nima deyapsiz, qo'li ochiqligimi? Sizlarni ortib qayoqqa borardimi? Abdulla aka, biz ham hozir jarayonda, tayyorgarlik jarayonida kuzatdik-da, Abduhoshim aka tinib tinch emas, bitta joyda o'tirishlari juda qiyin bo'lyapti-da. Bolalikda juda ham sho'x bo'lgan bo'lsangiz kerak, novoychilik, sartaroshlik, temirchilik qilmagan kasbingiz qolmagan ekan. Endi o'sha qilmagan kasb hammasida ham haydalaverib, haydalaverib. Bizi avlodlarimiz, ona avlodlarimiz temirchilar avlodi bo'lgani uchun bizda o'sha momoni buvimizni acha deymiz. Ya'ni onamni onalari. Shu temirchilikka ham bordim, boryapman. Xullas ketmonga ish qilayman, dam tortaman, yo bog'on uraman, mana shunaqa qilib kelib yurdimda, keyin acham aytdilarki, bizi pirimiz temirchilar piri Hazrat Dovud pirim bo'ladi. Shuni har doim sipirib, sidirib, sandonda o'pib turib, Hazrat Dovud pirimdan so'rash kerak, Allohdan so'rab bering, men ham yaxshi temirchi bo'laydim, niyat qilgin. Ha. Deb o'tirganlardan keyin men, "Ye, shunaqa qilish kerak, deb turib, ertasiga borib tezda shu ish tezroq tugasa, men suvni sepib, sipirib, sidirib shu sandonda o'psam." Xayolim shu bo'lib qoldi. Yopishib qolmadimi? Ha? Yopishib qolmadi. Shu abiddan keyin 3-4-5 bo'ldi-da, tog'a dedim, tezroq tugadim, men mincha shoshirsam bo'ldi, hozir bo'ladi. Men ham yaxshi bir temirchi bo'lay deb shuni o'psam, mashinada porsilov chiqqanda. Xayolimga kelmagan issiqligi. Balki 7 gradus issiqda turgan. Shuning uchun Alloh yuqtirganmi bilmadim shunaqa ekan. Endi Abdulla aka. Naycha, naychimi? Naychi bo'lishingiz uchun bu dastlabki tayyorgarlik bo'lgan bo'lsa ajab. Balki men o'sha davrlarda doiraga qiziqardim, doira cho'lardim men. Doirani usul berishda bunga yetadigan yo'q hozirgi kunda. A so'z isboti bilan doira bora bizda. Yo'q, nima? Bitta chalib ko'rsating endi doirani o'zingiz. Nay nimas? Doirani bekitib qo'ydik, shuni ko'rsatmayman.
Doyrachilarni nonini yarimta qilishingiz tayin ekan. Yaxshi ham bo'lmabsiz. Doyrachilikdan keyin akordeonga o'tgansiz-a, Abdulloh aka? Akordeonga ham qiziqqanman. Hali teatrda Abdulloh aka, Hasan Husonlarni, Hasan akordeon. Dadam shu Hasan akani chaqirtirib, akordeon o'rgataman deb akordeon olib berib, o'shda akordeon ham o'rganganman. Chalishni bilasizmi hozir ham? Yo'q, endi unchalik emas u endi qo'ldan keyin. Endi o'rgangansiz-u, bizda akordeon bor, chalib ko'rsatasiz. To'xtang-a, yo'q, qo'ying endi hozir. Akordeonni maxsus siz uchun olib keltirdim. Men og'irlik qiladim akordeon hozir. Mana endi bitta chalib ko'rsatasiz. So'z isboti bilan. Qarsaklarni olqishlaymiz. Ama yoshligimda cho'g'amchal, bu cho'g'alim yo'q. Kim olib keldi buni o'zimiz? Juda maqtandingiz-u qo'ng'iroqlashganimizda akordeonni olib keldim. Endi maqtanaveramanda nima qilay endi? Ey xudo sharmanda qilmagin ey. Qattan ham gapiribman akordeon deya. Ne za što? Akordeon chalmaganingizga necha yil bo'lgan edi? Hamma hozir 40-50 yil bo'ldi shikilik. Qoyil, qoyil lekin. Qalb, yurak bor-ku. Biz ham tushundik-da, yallama yorimni chaldingiz-a nazarimizda. Shunaqa bo'lsa, hozir nima chaldim, yallama yorim. Rahmat kattakon. Bolalikdagi do'stlaringiz haqida so'raganimizda juda ham ko'plarni sanadingiz-da, ulardan haqiqiylari sizni o'sha sadoqatda tanho do'stlaringiz mana Ahmadjon aka boshchiliklarida yetib kelishdi Fozil akalar. Bolaliklarida Abdulloh aka qanaqa bo'lganlar do'st sifatida Fozilxon aka? Juda ham bir hazilkash, qo'liga nima kirsa cholaveradigan, maktabda ham juda ham yaxshi o'qigan, a'lochi bo'lgan. Hamma fandanmi? Faqat ashilla mehnat fizkulturadan to'rayoq hammasi 3 qolganlar. Men 5-ku, fizkulturalar 5-ku. Ashilladan 5 bo'lgan. Yoshlikdan shu doira cholib, butun hammaning hurmatiga sazovor bo'kishishiz hech qanday tadbir o'tmasdi. Doiradan nayga o'tishining ham bir sababi bor. Yaxshi naychi bo'lib bundaqangi bo'lishiga sababchi mana shu tursinlar o'zlari o'tiribdilar. Ha, muhabbat. Ha, birinchi muhabbatlari, sevgilari yaxshi bo'lgan. Oyga qarab, qachon bir nima qilsa, Ablahat unda yoshlik, beboshlik. Do'stlar davrasida eng samimiy va rost so'zlar. Do'st shunday insonki, senda yutuq bo'lsa hammaga aytadi. Ayb qilsang, yashiradi va yana dunyo sendan yuz o'girsa, u seni tashlab ketmaydi. Aminmizki, oila ana shunday maskan bizni borimizda ham, yo'g'imizda ham o'sha borimizcha qabul qiladi. Xo'sh, Abdulloh akani oiladagi eng yaqin do'stlari kim? Rafiqamiz. Ha, Tursunayapa. Tursunayapa hozir chiroyli o'xshatishni qildilar. 8-chi sinfda nay chalib osmonga qarab yig'lagan ekanlar. Nima uchun? Sizning xabaringiz bormi bundan? Yoshlikda endi shu san'atga bo'lgan mehrlari, insonlarga bo'lgan mehrlari ham boshqacha. Farzandlar ichida ham ota-onalarga, jigarlariga bo'lgan mehrlari ham butunlay boshqacha. Ana shu biz birga o'qib yurganimizda o'sha kursdoshlarimiz ichida endi qandaydir mehrlari tushib qolganmi? Sizga. Shuni natijasida mana shuncha yildan beri turmush qilib kelyapmiz. Mana O'zbekiston xalq artisti bo'ldilar-da, endi sizni do'st deyaptilar, eng yaqinim deyaptilar. Sizning qancha xizmatingiz bor ekan, hech so'raganmisiz? Bilmadim endi. Qo'limizdan kelganicha
yollarda turup ko'nglarini ko'tarishga shu xizmatlarini ado qilishga harakat qilamiz. Qo'li qurbonga borib chiqib bir dam olyasiz bir joyda jusar shumrag'lar ya'ni plastinani o'ziga salla qilib chiqib yetayda cholishni boshladi nayda. Cholishni boshladi. Mana meni bitta durrani olib chiqib yoniga tashab turib, tanga tashab bir sumdan bir sumni tashab qo'ydi. O'zim yub cholyatdim. Shuna berilgancha ko'zim yub cholyapti. O'tgan odam endi pul tashayapti. Bir ikkita xotinlar kelib, "Juda yaxshi olargan bechoroyimi, ko'zi ham ojiz ekan" deb bu cholishiga tushunadi. O'shanda ham bizga aytganki, hali pulni bo'lishamizni, yo yaxshi o'shanda ham quruq qolganmiz, hammasini o'zi olib ketgan. Ha, keyin go'sh olib keldim-ku. Murodjon aka. Mana Fozilxonning gaplaridan hozir bir narsa esimga tushdi. Biz birga o'qiganmiz. Shohimardonga bordik. Ertalab sahar nayda ovozi eshitilyapti. Shuna chiroyli cholinyapti. Hammadan erta turib, tog' tepasiga chiqib nay chopdilar. Ertalabmi? Ertalab sahar. Keyin biz hammamiz endi qiziqib chiqdik-da. Chiqib tomosha qilsak, hoja aka nay cholyaptilar, bir daraxtda bulbul sayrayapti. Ha. Abdulahad bizga boshqa tomondan ham ustozlik ham qilgan. Qaysi tarafdan? Biz masalan dutor cholyadigan bo'lsa, Abdurahmon chang cholyadigan bo'lsa, hammamizni doiradan ustozimiz shu kishi. Endi hali g'oyib paytda biz ansambl bo'lardi, Marlonda do'stlik ansambli. Bolalar ansambli biz ustozimiz Komiljon aka Mirzayev bo'lganlar. Endi bu paytda nechinchi yillari degin? 68-69. Biz konsertga kirib ketdik-da, Adlahat hali tashqarida qolib ketdi. O'tirib, boshim og'riyapti dedi. O'shanda ham bosh og'rirdi. Kirib, biz o'tkizib nima qilganimizdan keyin o'rtog'im kirib, to'y bor ekan dedi. Bu ilgaridan boshlaganda to'ydi ham. 7 yashardan pulni nima qilganman? Shu borib o'sha bitta odamlar kelgan, bizni birinchi o'sha birlashib to'yga chiqqanmiz. A, birinchi to'yga chiqqanlar. Bu 6-sinfda bo'layotgan, 6-7 sinfda bo'layotgan ishimiz. Bo'ladigan bola boshidan ekanda Abdulhoshim. Biz u tomonga ham ustozlik qilganda bu odam. Rahmat. Abdulhoshim aka, siz ham bulardan yuqori kursda o'qigan ekansiz. Endi ma'naviy tarafdan ham do'stim deb aytdilar-da sizni. Sizni o'sha xayolingiz hozir o'ylab turib, sizda xayolingizda nimalar kechyapti? Aynan o'sha bolalik davrlari bilan, yoshlik davri bilan bog'liq. Haligi xizmat qilayotgan paytingizda ja chiroyli chop qo'ysiz, yo chiroyli aytib qo'ysiz, o'sha shinavanda bo'lsa u odam. Rosa mazax qilgandan keyin Xudo berganda deb qo'yadigan gap bor. Bu oddiy so'z bu qabul qilinadi, lekin bu oddiy so'z emas. Aslida. Bu oddiy so'z emas. Abdulahat ham, men ham, shu to'tirganlar ham Abduqodir Naychini ko'rmaganmiz. Sayjon Kalomni ko'rmaganmiz. Mahmud Muhammedov ustozimizni ko'rganmiz. Lekin Abduqodir akalarni cholayotganini zapslarni eshitib, hammamiz ham, o'zi ham, men ham, bular ham hayratlanamiz. Qanaqa bu ijro? Yo Sayjon Kalomni ansamblda o'tirib, ansamblni cholayotgandagi holat bu qanaqa holat bu? Mana shu endi bu shunaqa qochirim, shunaqa o'rtasida usul bak bilan bunda orasiga shu nayda shunaqa qochirim sig'ar ekanda deb hayratlanardik. Lekin afsus qilgan joyimiz yo'q. O'sha Abduqodir akalarni, Sayjon akalarni, Muhammedovlarni kiydi keladigan naychimiz bor. Tushunyapsizmi? Bu endi bu o'sha maktabda hidini olgan. Lekin hayotda u Abdulahad o'zini maktabini topdi. O'zini maktabini topdi. Biz Abdulahad, Abdurahmon uchalamiz biror marta sahnaga chiqishdan oldin birorta kuyda repetitsiya qilmaganmiz. Hozirgacha? Yo'q. Yo'q. Qoyil. Mana o'zi aytsin. Yo'q, yo'q, shu yo'llarga ketadi hammasi. Nima bitta davra kirib qolsak nima qilamiz deyman desam, endi Abduhoshim aka bir narsa boshlang deydi. Mana askiyachalar ham o'rtaga chiqib askiya boshlashdan oldin nimani bir boshlaydi desa, ustoz o'zi birorta qaysi birorta payrovni o'zi boshlaydi, o'shanga ilashib ketish o'rgan. Endi bu yerda o'sha yana o'sha so'z, Xudo berganlik degan so'z. Albatta u 7 ta parda deymiz, bu 7 ta pardani bosib cholish hammani qo'ldan kelaveradi. Lekin u 7 ta pardani ichida 7,5 mingta nola dard bor. 7,5 mingta qochirim bor. Uning uchun o'sha so'zga qaytaverish kerak edi, o'sha Xudo bergan. Xudo bergan. O'sha so'zga qaytaverish kerak. Hamma ham, masalan, hamma ham shoir, hamma ham sozanda, hamma ham xopiz. Lekin nimaga alohida chiqadi? Nega?
Nega alohida chiqadi? Nashlar, masalan, nashlarni barmoqni sanaymiz hozir. Masalan, shu yurtimizda, masalan, Doniyor shu yerda, Doniyor deymizmi? Erkin. Erkin deymiz yo boshqa-boshqa deymiz. Sanaqlar, sanaqlar, lekin 35 million xalqning ichiga bu sanaqlar nacha yetmaydi-ku, ha? Yetmaydi. Lekin orzu havas degan so'z bor. Kimdir orzu qiladi. Orzu qilganda ham poklarcha orzu qilish kerak. Niyatni pok qilish kerak. Va o'zi sevish kerak uni. To'ppa-to'p. Buni emas, buni sevish kerak. Buni sevish kerak. Bu hech qachon bitta so'z aytib o'tmoqchiman. San'atkor hech qachon boy bo'lmagan. Boy bo'lmaydi ham. Ma'naviy boy. Nimaga u? U sahnaga chiqib ikkita odamni mashina qildirganda undan boy odam, undan badavlat odam bo'lmaydi. U o'zi cholib, o'zi xirgoyi qilib, o'zi maza qilgandagi uchishlar osmonga uchishlar hech kimga nasib qilmaydi. Bu boshqa uchish bu. Bu yetishish bu. Bu poklanish bu. Bu shart emas birovni devorni tikka qilib berish. Bitta narsani cholib, ha? İkita adamda ha maza qildim ha bolam degan sözünü alış bu hamega nasıl kılır mıydı? Çünkü sanayi nefis rızayırık ilmi musika değildi. Ha bu birkaçtan birkaçta bu mıydı? Çünkü bu ülkemizi mesela bizim yurtimizde birgen bir hava kalktı ve bizi baktınız. Bunu asıl aşk gerek olar. Bunu o zaman aslı huda birgen sanatkar da mağrurlik. Manmanlik bu mıydı? Alişe Navani bir gazel var ya, menden menden aftaşa gendigen kibir. Kibir dinlese bu mıydı sanatkar da? O huda birgeni bu sen. O da sınık. O da adam ahın, bro tip varsa ayağınız ağrımadı mı dediğin buradı, Huda bergen sanatkar. Hakikaten. Ha, o kekkeyi, buradı mıydı? Uzun uzun başta kıl oradı, Huda bergen. Şunun için, ben şu bahanede, kürsatlı bahanesi de, köp sanatkarlık etmek için ben ki, bunu hemen nasip kıl oradı, nasip kılsa bunu ihtiyat kılış gerek. Bunu aveyleş gerek. Bu sanatı uzun birliğine halatı, ihtiyot qilish kerak. Shuning uchun bizni baxtimiz bu. Rahmat, rahmat. Abduhoshim aka shunaqa chiroyli irod qildingiz, chiroyli bir fazilatlarini aytdingiz. Haqiqiy do'st mana shunaqa paytda Abdulohat aka bilinadi. Endi bu so'zlaringizdan keyin aytyapsiz, 30 yildan ziyod vaqt mobaynida birgamiz tayyorgarlik ko'rmaymiz. Bizni ko'rib turgan muxlislarimiz uchun so'zni isboti bo'lsin endi. Bu do'stlar davrasi, hamma narsa mumkin. Olqishlar bilan qarshilaymiz. Mana hozir mana nima chorishimizni bilmaymiz. Endi mana ustoz o'zingiz boshlaydi deymiz hozir. Mana keladi o'zi. Ustoz boshlaydilar, qolganlar xohlasa qo'shilishi mumkinmi? Shoxidan bo'lsa yaxshi dam olish kunlari, raqs tushishni balkim kimdir xohlar. Do'stlar davrasida ana shunday qizg'in musiqalar desak ham bugun haqlimiz. Bizdan uzoqlashmang, hali hammasi oldinda. Yurtimizda zeleniy choy, bahorgi oq atirgullar iforini his qiling. Tillarni oson o'rganing va Tedbook Capital shousida avtomobil yutib olish imkoniyatini qo'lga kiriting. Tedbook.uz. Xotin, meva yeysanmi? Photoshop dasturini o'rganmoqchimisiz? Unda videomax.uz video darsliklarini xarid qiling. Speakingni yuklab oling va ingliz tilini o'ynab o'rganing. Mening dasturxonim hamisha to'kin, chunki men Michta margarinidan foydalanaman. Mening dasturxonim hamisha to'kin, chunki men Michta margarinidan foydalanaman. Smartbook arab tili kitobini chegirmada xarid qilib, umra safarga yo'llanmalardan birini qo'lga kiritishingiz mumkin. Ava idish yuvish vositasi. Ava ilhom baxsh etuvchi sifat. Tillarni oson o'rganing va Tedbook Capital shousida avtomobil yutib olish imkoniyatini qo'lga kiriting. Tedbook.uz. Наступила весна. Зелёный чай, сияющая чистота, заботливая стирка. Thank you.
Hasanno. O'ylaymizki, aynan bizni telekanalni kuzatib turganlar dam olish kunlarida haqiqiy ma'noda haroratni, ana o'sha muhabbatni his qilishyapti. Bizdan uzoqlashmang. Asl sozandalar, asl san'atkorlar, asl do'stlar yig'ilgan davra bu. Abduhoshim aka, o'zingiz shunaqa mazza qilasiz, boshqalar ham beixtiyor sizni olamingizga, Abdulla Xat akani olamlariga kirib ketib qolganini payqamay qoladi. Agar boshlovchi bo'lmaganimda turib raqs qilardim rosti. Zo'rg'a ushlab turdik o'zimizni. Rahmat. Rahmat. Ana shu pokiza iste'dodingizga ko'z tegmasin. Hattoki hayajondan so'zlar ham kelmayapti. Farida opa, boshqacha bir muhabbat bilan qarab turdingiz. Abdulla Xat, Abduhoshim aka. Bu xalqimizga mukofot bu. Millatning mukofoti. Vatanga mukofot. Men ba'zida o'ylab qolaman-da, Abduhoshim aka. Men shu shinavandaligim bilan, shu yuragimdagi, shu san'at bilan, shu tomirimdagi shu ishq bilan agar 50 yil keyin kelganimda sizlardan keyin keyroq qanchalar alam bilan yig'lagan bo'lardim. Yo, Nozima bilasizmi? Bular endi bu davra mana Murodjon, Hozirjon, bular hammalar Ahmadjon bular. Bularchi bizni joningda, qoningda yashaydigan odamlar bo'ladi, har doim. Hech qachon unutmaydigan odamlaring bo'ladi, ana shunday insonlarda bular. Masalan, shu otam o'lganlarda ham yonimda edilar, bular. Onam o'lganlarda ham yonimdalar. Har kunda, har yaxshi kunimda yonimda bular. Abduhoshim aka bilan mana 50 ga yaqin she'rlarimni qo'shiq birga qo'shiq qildik. Baxtlisiz. Endi ha, juda ham. Men uni she'rim qo'shiq bo'lishidan ham unchalik emasman. Abduhoshim akaning nazarida qanday bo'larkin? Meni ichimdagi o'sha she'r Abduhoshim aka orqali chiqqanda qanday bo'larkin deyman-da, o'sha qo'shilgandagi narsa nima bo'larkin deb doim quloq solib turaman. Yaqinda ham 3-4 kun avval ham bitta yangi qo'shiq qilgan ekanlar. O'shani nimasida yashab yuribman hozir. Har kishiki may istadi, mayxonasini topdi. Kimki boy qush nasli erdi, vayronasini topdi. Mana shuni shunday chiroyli qo'shiq qildilar. O'sha bilan mas bo'lib yuribman. Endi Abdulla Xatga kelsak, juda ajoyib yigit-da. Bu kishi kirgan joy gullaydi, yashnaydi. Endi bundan 30 yil avvalroqda edi. Toshkentga kelmasdan avval kelib, endi kitobimni chiqarib, nashriyotlarga kelib, qo'limda bola, qiynalib kelaman, poyezda kelamiz. Kechasi poyezga chiqamiz, ertalab tushib, keyin yana kechga tomon poyezga chiqib ketamiz. Endi bular do'stlar hammalari meni kuzatishyapti. Kechqurun men yegim ketkim kelmaydi. O'zi bir kunga ruxsat bo'lgan xolos. Zo'rg'a ketyapman. Ishonasizmi, mana shu soat 9:30, yo, 10 dan o'tganda vokzalda naychalib. Naychalibdi. Hammalar do'stlar bor. Naychalib, hamma hayron. Poyezdda o'sha peronda, yo'lda qirg'og'ida. Vagon poyez jilyapti ham, bular naychalib 5-6 o'rtoqlarimni hamma mana shunaqa kuzatishga. Uyga bordimda ketkincha yig'lab ketganman. Uyga borib bir she'r yozganman. Ketaman meni zor kutganlar tomon. Gulbargin to'shangan o'rikzorlarga topshirdim o'rnimga yig'lasin osmon. Tishimning oqiga intizorlarga ketaman. Terakning uchida varrakday ko'ngil, yalpizlar jonalar jonlarim tutash. Hey umrim, sen endi bug'doyday ungun qonga urib ketdi. Bahoriy otash. Mana tavonimda qiqirlar buloq, eshigim tagida kutar ariqcha, olam uyquga to'ygan, to'ygan ayiq. Xayollar kapalak, qanotlari oq. Olam uyquga to'ygan ayiqcha. Ana qoyalarda sarmas kalxatlar, turg'aylar qonidan ichar musallas. Jonga tegib ketib beburd karaxlar. Tiriklik har kuning ne'mat muqaddas. Nima qilsa qilar meni Xudoyim. Gulni sevgan axir gunohkor bo'lsa, bu chaman yurakda men ham ne qilay? 70 tomirimda chechaklar qilsa. Qara, entikadi avrinaysonlar. Naylar chalib dilxun chorlamoqdadir. Oh, ursam oyning daranglari o'char.
Ko'ksimdan bulutlar o'rlamoqdadir. To'xta, to'xta. Men siz ko'klam Navruz bo'la olmas. Davralar tanida gul muzlar muzlaydi. G'ijjak qilgan bilan yurak bo'zlolmas. Sochlarim torida qo'shiq gullaydi. Ketaman, jonimni durramga tugib, tashlab poslog'imni takabburlarga. Mol dunyom, mol dunyom husnimning ishqibozi emas. Borim ham, yo'g'im ham barbirlarga. Ketaman. Har ko'rsatuvlarda Farida opa bot-bot takrorlaydigan bir so'zimiz borda, inson duo eshitayotganda mana shunaqa go'zal kuyi qo'shiq yoki dilga yaqin she'rlarni eshitganda ko'zini yumib olar ekan. Bilasizmi nima uchun? Nega? Chunki bunaqa go'zal va betakror narsalarni ko'z bilan ko'rib bo'lmas ekanda, qalb bilan his qilish mumkin ekan. O'ylaymizki, aynan mana shu bugun Madaniyat va Ma'rifat telekanali Do'stlar davrasida mana shunday Do'stlar davrasi bo'libdi. Bizdan uzoqlashmang, chunki yana takrorlaymiz, bot-bot haqiqiy sohani, do'stlarni asllari yig'ilgan bu davrada. Siz o'sha she'r aytayotganda ham xuddi shu haroratni his etdik, yig'lab o'tirdilar, hattoki Marg'ilondan kelgan mehmonimiz. Endi Nozima o'sha ko'z yumganda ko'zingni yumgilki qalb ko'zing ochilsin dedilar Rumiy hazratlari. Shu ko'zni yumib, ko'zni yumishda xislat borda. Ko'zni yumganda bu dunyoni xirslaridan, bu dunyoni ma'naligi, moli dunyosidan yumiladi-da. Ana o'shandagina qalb ko'z ochiladi. Abdulhad ozgina mazasi bo'lmadi. Ishonsangiz, biz yashamadik o'sha kunlari. Sizga joni kerak edi. Joningiz omon bo'lsin ilohim. Sağ olun. Rahmat. Jaloliddin Rumiy ham aytadilarki, har narsaga ko'nglingni siqma ey ko'ngil, na bu dardlar mangudir, na bu umr. Hayotimiz davomida har xil holatlar uchraydida, ba'zan do'stlarni o'sha mehriga ehtiyoj sezamiz. G'amboda kunlarimiz bo'ladi, shodimon kunlarimiz bo'ladi. Bugun mana kuzatyapmizki, Abdulloh akaning hayotda ham haqiqiy do'stlari juda ham ko'p ekan. Agarki ularni taklif qilsak, studiyamizda balki joy topa olmasdik. Mana Murodjon aka ham yetib keldilar Marg'ilondan. Birga Farida opa bilan she'rlarni aytayapsiz. Chunki o'zining qo'shig'i bo'lgan. Bu qo'shiq bo'lgan bu she'r. Bu qo'shiqni qo'shiq qilganman men o'zim. Mana endi Abdulahad Abdurashidov meni yoshligimdan birga katta bo'lgan do'stim. Sasta. Bir nima bo'ldi-yu? Bir nima bo'ldi-yu? Bu kishini uylarida to'y bo'layotgandi. O'shanda ustoz Mahmudjon aka borlar, Muhammad. Tashqarida biz o'tirdik, ichkarida bu kishi cho'liroqni chaldilar-da, Abdulahad. Endi ikkimiz o'tirdik, Mahmudjon aka aytdilarki, cho'liroq endi egasini topdi. Voy voy voy. Degandilar. Endi jinday hazilam qilib turaman bu kishiga. Go'go bir ham suhbatimizda, suhbatlashganimizda shunaqalar, hali ko'zlar haqida gapirdik-ku. Ko'zlari o'zi yaxshi chalar ekan, ojiz ekan-da deyildi-ku. Aslida eri xotin shunaqa o'tirishib turib, bunisi xotiniga chaqirib, xotin deb aka debdi. Qancha bo'ldi turmush qilganimizga? Desa ancha bo'ldi dadasi, 50 yil bo'ldi. 50 yil bo'ldi dadasi. Desa shu mani sirim bor edi, rozi rizochilik so'rab qo'yaylik bir-birimizdan. Shu sirim bor edi, 50 yildan beri senga aytmas edim. Desa ayting, ayting, nima siring bor edi? Desa eri aytibdiki, ko'zim rangni ajratmaydi. Desa ha, mayli dadasi, kechirdim, roziman. Endi mani ham sirim bor, 50 yildan beri men ham aytolmas edim. Salom aytib ol, nima siring bor, desa men negirman degan ekan. Haligi yoshligimizni aytib bering, mayli endi ochiqdan ochiq. Endi ochiq deyildi-yu, men dadamdan qo'rqardim u. Bir nima bo'ldi-yu, bu kishi oyga qarab naycholarlar. Endi yo'lni ne anonisini aytayin bunisini ya. Aytavering endi. Do'stlar davrasida asosiy ochiq va rost. Asosiy shuda. Qobiljon degan rahmatli do'stimiz bor edi. Shu kishi bilan Mamatboyev. Mamatboyev. Bitta to'yga bordik uchovimiz. To'yda shu bittasi bilan tortishib qolib, alamdan, sevgi muhabbatdan otashda yonganlar. Endi Qobiljon bilan men ikkovimiz ko'tarib Bog'dodidan Uralgacha ko'tarib oldik. Ko'tarib olib eshigini oldiga borib turib, Abdulahod deb chaqirsa ichkaridan dadasi, "Ho, do'stlar, sat qo'limizdan chi bo'p bo'lmasa, kirib ketay." Xudo berganlar, aytmoqchi Abdulloh aka aytgan, Xudo bergan, haqiqiy Xudo bergan. Agarda
adli bitti ne odalı bir sizden oşandan ne yazam çağırdıgan bala bu bala o aslında. Bular şu derecede şunçaki erişmegenler. Nazarımızda ustazlarının hizmeti ko'p. Sizge o'sha aynan nay sozini o'rgatgan ustozingiz kimler Abdullohid aka? Ben doiramdan topshirdim. Qipcha qilib domla o'shanda kamisa bo'lganlar. Xudo rahmat qilsin. Endi hurmatli talabacha chiroyli choldingiz. 5 qo'ydingiz. Siz zo'r doirasi gap yo'q dedi. Faqat doiradan nima yo'q. O'qituvchi yo'q. Nayni o'qiysiz degandan keyin men nima uchun men nayda o'qiyman men. Qiziqmagan sozim ketib ketvordim. İki ay, üç ay yurdum diye dedem rahmet ettiler ki endi mayli bor bolam mayli okutur ki yani o kızamız işte dua kıldılar. Ota duası doğru mu endi? Ota razı Xudo razı. Şürüşüm bor şu bilen ben hamacan eke Kasimim Domla şu için bence neydi örgettiler. Bunda şeysiz, bunda fudiyiz. Bir ayı kamayı özleştirip şu bilen yarım yıldan ki ben ansambliye koşulup neye çağırıp ansambliye neye çıbol yurdum. Do'stlar davrasi ko'rsatuviga keldik, nasib qo'shdi. Hozir men shu eshitirishni ko'rib, tomosha qilib, eshitib o'tirishib juda faxrlanyapmanki, shunday shogirdlarimiz shunday maqomga erishganiga, shunday hurmatga erishganiga. O'zbekistonimizda eng chiroyli, ibratli san'atkorlardan, sozandalardan bo'lganiga shukr qilib, xursand qilib o'tiribmiz. Muhammadjon aka bilan qanchada uchrashib turasiz? Har ustoz. Har mashid. Nega taklif qilmadik bu masalalarni? Mahmud aka. Kelmadilar. Muhammadjon aka sizni juda ham hurmat qilar ekanlar, yetib keldilar-da hozir. Yo'g'e. Kela qoling Muhammadjon aka. Kelmadilar deb turding siz. Kelmadilar deb. Ishlari ko'p. Keling, assalomu alaykum. Keling ustoz. Keling. Muhammadjon aka, avvalo sizni studiyamizda xush ko'rdik. Qo'ng'iroqlashganimizda darrov rozi bo'ldingiz. Shunaqa haqiqiy ma'nodagi shogirdlaringiz ko'pmi? Hammasiga shunaqa tez rozi bo'lasizmi yoki bular boshqachami? Bir ikki oy ichida nayni o'rganib, 5 oydan keyin marhamat alanlar bo'ldi. Ha. Marhamat alanlarda orkestr bilan qandashib birinchi o'rinda oldilar bu kishim. Qoyil, qoyil. Endi ustoz, o'zingizdan o'zib ketgan joylari ham bo'ldimi jarayonda? Hozirgi paytda mana ko'ryapsiz bu yerda qizg'in jarayon ketyapti suhbat avjida. Bu do'stlar davrasi. O'tirishni men ham xohlardim, lekin ilojim bo'lmay qoldi-da. Mayli imkoniyat darajasida foydalanamiz endi fikrlaringizni o'sha ikki og'izdan. Nota orqali bo'lsa ham chop ketaveradi. Ana shunday shogirdni sizga nasib etgani muborak bo'lsin. Rahmat kattakon. Tashrifingizdan benihoya xursand bo'ldik. Mana endi o'shani pazandaliklar haqida gapirmoqchiman. Endi bizning uyimizda ulfatlar, do'stlar juda ko'p yig'ilishadi va yig'ilishib ular o'zlari bir taomlar pishirishadi. O'sha bir safar qarasam go'sht qovurishdi, shunaqa ajoyib bo'ldi. Uni endi boshida bosh oshpaz Abdullohid aka bo'ldilar. O'sha go'shtni chiroyli bir xushta'm qilib pishirishi men shu Abdullohid akani o'sha taomlarni yeganimdan keyin shunda o'rganganman. Bugun juda ishim ko'p bo'lgan bo'lib qoldi, bir boshqa tadbirga borishim kerak bo'lib qoldi. O'sha uchun baribir kelmasam bo'lmasdi. Kelib ikki og'iz fikrimni aytgim keldi. Abdurahmon aka ham hozir kelib qoladilar. Ular ham mazalari yuqoroq edi, lekin baribir kelmasalar bo'lmaydi. Abdullohid aka, aytdingizki, Abdurahmon bilan 33 yildan beri birgamiz. Haqiqiy do'stmi ular o'zi sizga? Mana hozirgacha qarang. Ham do'stlik ansambli uchilishida ham, konservatoriyada ham, armiyada ham ishda ham birga o'qib kelyapti hozir. Qanaqa hozir? Ha, endi menga qarang. Endi kelib qolsa xursand bo'lardik. Kelmabdi endi u nimadir ishi chiqib qopti endi. Agar mazalari bo'lmasa ham siz uchun kelibdilar hozir. Kela qoling Abdurahmon aka. Kela qoling. Rahmat. Kela Abdurahmon aka. Keldimi ana? Ana haqiqiy do'stlar shunaqa bo'ladi. Surpriz. Sizga rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Surpriz. Keling. Sizni juda ham ilhaq bo'lib kuttilar. Kela olmasligingizni eshitib biroz tushkunlikka ham tushdilar. Sizga muhabbatlari boshqacha ekan. Abdullohidni hamma gaplarni gapir bo'lgan bo'lsalaring kerak, lekin men bilgan minus tomonlari ham bor. Uni gapirmagan dursizlar. Bugun do'stlar davrasida mumkin. Beayb parvardigor gapiraver. Mumkin. Toshma akani Amerikadagi gapni gapirib berdingizmi yo'qmi? Yo'q, Amerikadagini aytganim yo'q. Ikrom akam Bo'ron rahmatli ustozimizda xizmat qilardik ansamblda.
Bir gün uxlab qoldik-da ikkovimizda. İkkovimizga narad berib yubordilar. 3 gün narad, senga ham dedilar. Men idish yo'ladim. Ablahat bo'lsa ham qorovlik qiladi. Qorov zina bilan chiqiladigan. Endi men bir pastda ishlarimni qilib olaman-da yonimizda. Bir-birimizni ko'rib turadigan nimamiz. Shunda boraman oldiga, uzoqdan gapirishib turaman. Bu avtomat bilan hamma qurollangan himoyada bo'lib turadi. Qoidasi bilan bo'lib. Qoidasi bilan hammasini. Keyin havas qildim-da. Bitta joy, kichkinagina joy, yarim metrlik joy. Yurish, bular yurib turish mumkin emas, gapirish mumkin emas, hech kim bilan muloqot qilish mumkin emas. Keyin men sigaret chekdim-da. Allah hadi zerikmayasanmı desem sigaretten bir de bir vardı da. Ha bu hop dedim Ali zinaga endi qaram qo'yaman desem stoştiriladi ulu dedi. Esinge çıkıp aldı şuna. Esinge çıkıp aldı da. Şuna bulup şuna kıvakiyeler yakıp bu yani. Demek cereyonda, iş cereyonda dostligim korkmaz iken de. Yok. Biz, Meral Abdurrahman'a, Abdurrahman'a hiç de sana bir tayyarlab olib chiqib cho'g'anmasmiz. Uchog'ayni botirlar ekansizlar-da. Nimada Turkistonda dekada bo'ldi, Rahmal o'lmasa Sayidjonovdan keyin biz chiqishimiz kerak. Rejissor iltibos qildi, Abdug'oshovga nima chalasizlar? Kuydi otanatinglar. Bilmasam hali noma'lum. Yo, 3 tadan keyin sizlar chiqasizlar. Mana qara, aqi Abdurahmonga ayt. Nima cholamiz? Sab, hayda, u nima dedi? Mana nima deyman, ustoz, o'zingiz bunisi bir boshlayorasiz. Boshlayorasiz dedi. Chiqibdi dedi. Ha dedi. Iye. İkide nomor kaldı, atiyeler diye dedi rejissör. Bitti nomor kaldı. İran vardı, hazır buldu, palancı palancılar. Üçerimiz çıktı da, sahneye çıkışımız gibi yani 5 kadem var. Ha. Yol yöleket yap ben. Koçkar diye doğal açımız var, Koçkar Bey. Koçkar Bey, res klasız ki, yok mesela dam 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 üstlük ötersiz. Kim bana bunu akılama uppa uppa diye. Akı, C'den başlayamadım, bana latte başladım. Sen ortasında şu latte koç, tugunchi chiqib qoldik sahnaga. Xoyil. Yo'q, spirt bu nima deb qoldi Abdurahmon? Nima qilishim kerak deguncha chiqib qoldik-da. Keyin orqaga buni bilan bitta gapi bor, pesh degan. Pesh C'dan ushlab turaveramiz ekan dedi, chiqib ketdik sahnaga. Chiqib o'tirdik, Tojikiston mehmonlar o'tiribdi, rahbarlar o'tiribdi. C'ni pardani ushlab turib, lekin ana shu bittaligi shu kuyni cho'g'anmiz. Endi oti nima? Yo'q, oti yo'q. İlancı hem çıkıp hazır palancı palancı ile de bir köy eşitlerine düşük etti kalan. Yok. Bir de namı yok bu. Erginler iş böyle yaptı da. Yeni çoğu bakanımızda ki karsak bakanımızda ki pastan aferin, aferin, aferin diken. Hani bravo, bravo dedi bakar işte. Hem çıkıp dedi ki hani kız gitme ilan kılın. Müzikler namı aferin dedi. Hayır. Abdi Haşim Neke şuna kadar çıroyla yapır bir yapsız öyleyemiz ki bana şu darada oturgen, bizi kurup dururken tamoşa binlerim işitkisi kele yaptı da. Thank you.
Hashim aka. Afarin. Tadbiringiz bor bilamiz. Sizga ruxsat beramiz. Juda ham o'ylaymizki, bizni ko'rib turgan tomoshabinlarga Abduhoshim aka rahbarlikdagi hayajondaman juda ham. Ansambl yashash zavqini, ezguliklar qilish haroratini bera oldi. Yana bir marta afarin. Rahmat. Dadam, nima ish qilsang ham, eng oldi bo'lsang qilgan, bo'lmasam kerak emas debdilar. Deganlar. Çıldırma çoğsan gen birincisi bolesan, ney çoğsan gen en ardı bolesan. Bütün marulan ablahattan memnun, uzumuza fahrlarımız. Do'stlar davrasi ana shunday baland kayfiyatda davom etadi. Qo'qondan Abdulloh akani do'stlari qatorida kelgan Abdurauf aka, navbatingiz yetdi. Yig'ladingiz, kuldingiz, qarsak chaldingiz. Aynan do'stlik bobida xayolingizdan qanday kechinmalar, xotiratlar jonlandi, uyg'ondi ayni daqiqalarda. Bebaho inson. Atadi bu odam bebaho dedi. Jo, bebaho inson mana shaq. Bizam bir 30 yillardan oldin bir san'atga aralashib bir muhabbatimiz bo'lgan. Ayrim sabablarga ko'ra endi xizmatimiz, ishimiz boshqa bo'lib, mana endi hozir ishdan ancha aralig'da bo'sh qolgani uchun san'atga yana qaytdik. Shu akamiz ham sababchilar, ha. Kerak bo'lsa uyimga borib ham o'rgatyaptilar. Marg'ilonga ketyapti, Qo'qonga to'xtab, mana na qiling, ustoz. Farida opa, endi sizga tadbiringiz bor bilamiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatisiz. Shunday bo'lsa ham vaqt ajratib keldingiz. Do'stlar davrasi ham kerak. Ilhom beradi. Hammalaringa rahmat. Juda mazza qildim. Bunaqa davralarimizda juda ko'p bo'ladi. Yana bardavom bo'lsin. Abdulloh aka, do'stlaringiz hammasi band insonlar bo'lsa ham, hattoki Abdurahmon akaga o'xshagan xasta bo'lishsa ham, siz uchun yetib kelishyapti. Komila opa dasturni boshidan o'sha oxirida haqiqiy gaplarimni aytaman deb kuch saqlab o'tiribdilar-da. 40 yildan oshiq o'tdi mana shular bilan birgaman. Shuning uchun biz juda ham qadrdonmiz. Bu Abdulloh aka shunaqangi juda ham haligi qitmir ishlari juda ko'p bo'lgan. Yotoqxonada turganimizda biz tayyorlab qo'ygan ovqatlarimiz bo'lib qolardi ovqatlar. Shunaqangi biz xafa bo'lardik, lekin biz urushmasdikda qanaqadir bizni qadrdonligimiz boshqacha edi-da. Nima ish qilsa Abdurahmon aqi mana shu uchalasi birga ish qilishadi. Bular Hasan Husan edi hammasi. Marg'ilonliklar o'zi shunaqa bo'ladi-da juda. Bular armiyada xizmat qilardilar ikkovlar. Shanba kuni biznikiga mehmonga kelishardi. Mana aka ukachilik dam olish uchun bizga kelishardi. Biz osh qilardik, o'tirardik. U yerda Zamira bor edi, rahmatli Sanobarxon bor edi, ozodalar bor edi, birga turardik. O'sh kelishib, o'sha yerda biz bularni kutib olardik, oshlarni. Quruq borib, quruq kelardik. Lekin haqiqatda hech narsa olib kelishmasdi. Bir kun hayotida, bir kun bir bizga ovqat olib berib qolsa, hamma kallikda ichida gapirardi o'sha. Sanlarga endi sal gapirish kerakda. Pastga tushdik lag'manga. Keyin men olib beraman dedim. Yo'q edi, olib beraman. Olib berdim ikkalasiga. Bir oyda bir marta. Keyin chiqdik, kirib taraf tugagandagi ish boshlanishdan oldin necha pul ishlatding deyishdi malika. Lag'manga necha pul ishlatding dedi. Shuncha odamni orasida mani vijdonim betim bor. Ekalanga 2000 dan 4000 ishlatdim aytolmayman men dedi. Naslingizda san'atkorlar bo'lmagan. O'zingizdan keyin endi farzandlarni o'zingizga izdosh qilib tarbiyalayapsiz-da hozir. Albatta. Qizingizni yoshida siz hali unaqa muvaffaqiyatlarga erishmagan bo'lgansiz, ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Maqom tanlovi g'olibasi, Nihol mukofoti sohibasi yana Sharq taronalarida ham g'olibi bo'lgansiz, Grand Prix sohibasi. Qoyil, qoyil. Haqiqiy shogirdni tarbiyalayapsiz. Qattiqqo'lmilar ustoz, ham do'stmilar. O'zimiz dars qilib o'tirganimizda doim o'zlari dars o'tadilar, o'sha yoshligimdan boshlab to shu kungacha. Birinchi ustozimlar qattiqqo'lmilar. Ba'zi kez kelganda qattiqqo'l, kez kelganda yaxshi gapiradilar. Ha. Lekin yaxshi gapirganlari yoqadi. Albatta, dadam bilan yaxshi do'stmiz. Onangizdan ko'ra? Ko'proq. Ko'proq erkaligimni ham dadamga qilaman, ko'proq. Menimcha hamma qizlar dadasiga erkalansa kerak. Ko'proq dadamga erkalanib, shu erkaligimni qilaman. Faxrlanasizmi? Nomlardan foydalanasizmi? To'g'risi.
Endi qattiqqo'l ustozingiz bilan birgalikda aynan do'stlar davrasi uchun maxsus kuy tayyorlab kelishgan. Mamnuniyat bilan navbatni beramiz usta shogirdga. Sol, sol. Xorazmiy aytadilarki, menga mohir sozanda chalgan kuy har qanday dori darmondan ustuvor. Haqiqatda o'ylaymizki, bizni ko'rib turganlar ham ana shunday haroratni, ana shunday mehrni, ana shunday zavqni o'zlariga olishyapti. Va yana ma'lumotlar shunday guvohlik beradiki, Iroq maqomini tinglagan paytda yurak urishi qaysidir ma'noda davo topar ekan. Buzurg maqomini eshitgan paytda tana harorati mutadillashar ekanda, ba'zi bir maqomlar bor ekanki, ularni faqat tongda eshitish kerak ekan. Azaldan bizda o'sha musiqa terapiya bilan Domla Muhammadjon aka, xastalar davolanib kelingan. O'ylaymizki, aynan dam olish kunlarida bizning muxlislarimiz ham ba'zi bir dardlariga albattaki davo topdilar. Nima deysiz, Murodjon aka? Chang ko'chada sho'x bola yana yoyoq chopadi. Katta bo'lsa shu bola chang ko'chada sho'x bola yana yoyoq chopadi. Katta bo'lsa shu bola onasini boqadi. Chang ko'chada sho'x bola yana yoyoq chopadi. Katta bo'lsa shu bola dadasini boqadi. Hey, kuylar bo'lsin bolaga, kokillar tilloga. Kuylar bo'lsin bolaga, kokillar tilloga. Kelar shu yil oylarga, uylar tulsin bolaga. Chang ko'chada sho'x bola yana yoyoq chopadi. Katta bo'lsa shu bola dadasini boqadi. Chang ko'chada sho'x bola
gelen yayal çokladı. Kette bu ise şu kola, onasını bakadı. Hey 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 hey. Şiar tartin togalar, bulu yengü yakalar. Şiar tartin togalar, bulu yengü yakalar. Ulla bala çakalar, arıklar dayı akadı. Şen köçede şok bala, gelen yaya çokladı. Kette bursa şok bala, aki canı bakadı. Şen köçede şok bala, gelen yaya çokladı. Kette bursa şok bala, hamamızı bakadı. Endi cho'li iroqni shu darajada maromiga yetkazgansizki, hattoki qayta-qayta yoziladi, to'g'rimi? Nazarimizda Saida Zununova ham she'rlarni sizga atab yozganlarda, tarixni so'zlama menga ey odam, bitta chalib bergin cho'li iroqni. Bitta chalib bergin toki yana ham yaxshiroq ajratay qorani oqni. Chunki uni qalblarga singdirish uchun Abdulla Xataka bo'lib tug'ilish kerak. Nima deysiz? Rahmat katta. Öyleyimiz ki dostlar davrasının yakınında elbette cho'li iroqdan ozgina bo'lsa ham Abdulla Xataka icra etib beradilar. Bizning ixlosmandlar uchun Hazrat Navoiy yozadilar. Menga 400 ta shifokorni olib keltiring. 400 ta shamni yoqing, lekin hech biri musiqaday insonning qalbini davolay olmaydi. O'ylaymizki, bugungi dasturimiz davomida siz bunga amin bo'ldingiz. Abdulla Xatakani do'stlari qanday ekanligini bilib olib, ularni qalbini harorati, qalbidagi o'sha go'zal fazilatlarni ham bilib oldingiz. Albatta, Madaniyat va Ma'rifat telekanalida qoling. Navbatda sizni bir-biridan betakror ko'rsatuvlar kutyapti. Dam olish kunlaringiz mana shunday zavqqa to'la bo'lsin. Yana bir bora barchangizni xush ko'rdik.
Menimcha Nozim opa telefon qilganlarida ustoz bilan shogird do'st bo'lishi mumkinmi degan savolni berdilar. Biz endi shunga birgalikda shu javobni berdikki, albatta bo'lishi mumkin. Sababi nimaga desa, bizi yaxshi kunimiz bormi, yomon kunimiz bormi, bu ustozimiz bizga bosh bo'lib, buni bunaqa qilamiz, xuddi tashkilotchilik vazifasini bajaradilar. Menimcha eng yaxshi do'st shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Orzu qilganmiz yoshligimizdan mana shu orzularimizga yetdik, ustozimiz umrlari uzoq bo'lsin. Boshimizga soya bo'lmiz, yuzlarga kelganda ham yonlarda turish nasib qilsin akam bilan. Rahmatlar sizga bo'lsin, sog' bo'linglar. Yoshliklar eslandi, o'sha o'tgan yoshliklarimiz qayta yoshardik. Avvalam bor bu madaniyat va ma'rifat bu tele kanali, telekanali. Dagi bu mana do'stlar davrasidagi davrasi degan ko'rsatuv juda ko'pchilikni o'ziga maftun qildi. Chunki shular qatorida men ham juda ko'pdan beri buni kuzataman. Menga nimasi yoqadi bu ko'rsatuv? Bilasizmi, bemalol haligi hammasi ochiq oydin bir haligi bunaqa o'tiring, bunaqa o'tiring, so'rozni uyoq yo'q. Bemalol o'tirib, suhbat qilib, bor gapni gapirish, bo'lgan ishlarda hammasini ro'y ros gapirish, hazil mutoyiba, bemalol cholib, erkin cholib, mashna qilishni hammasi yoqdi menga. Chunki bugungi ko'rsatuvdan men juda ham mamnunmanki, buni tashkil qilgan barcha ijodkorlar, hammasiga, hammalarga baxt saodat yor bo'lsin, sog' bo'lsin. Bardavom bo'lsin. Uzoq yillarga bunaqa chiroyli ustozlar kelib chaqirib, mana shu endi xalqni xursand qilishda hammasi davom etaversin. Madaniyat va ma'rifat telekanali. Juda katta natijalar kutyapti. O'zbekistonga kelgan mamlakatdagi ish safarim jo'l bilan kelib ketish emas, barliq masalalarni chechib ketish bo'lchu, o'sha maqsadga yetaman deb tirishaman. Ikkita qardosh elni birlashtirishimiz kerak. Bizning maqsadimiz shu o'zi bugungi yig'ilishda. Men jana mening komandam Özbek taraf menen jigerdi hareketteniga jana mundan ari özara paydalı kızmattaşımını terengdetuga toluk dayar ekendigin bildiremi. Dostana ve samaralı mulakatlarımız bizning hamkorlik borasidagi niyet ve karaşlarımız uygun ekenini yana bir bor ko'rsatdi. Bironta kichkina masala qolgan yok, batafsil kelishdi. Что здесь стоит, это вот подарок кыргызскому народу. Yurtimizda zelenoy choy, bahorgi oq atirgullar iforini his qiling. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlanadi.
O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, Respublika madaniyat muassasalari faoliyatini tashkil etish ilmiy metodik markazi, Xalqaro oltin meros xayriya jamoat fondi bilan hamkorlikda Yangi O'zbekiston dillarda doston havaskor iste'dodlar Respublika telefestivalini tashkil etmoqda. Telefestivalda madaniyat va san'at muassasalarining folklor jamoalari, xalq teatrlari, ashula va raqs ansambllari, oliy va xalq ta'limi muassasalari qoshdagi ansambllar va to'garaklar a'zolari hamda badiiy havaskorlik san'atining boshqa janrlarida ijod qilayotgan iste'dod sohiblari ishtirok etishlari mumkin. Qatnashchilar cholg'u ijrochiligi, maqom, folklor, baxshichilik, raqs, boshlovchilik va san'atning boshqa yo'nalishlari bo'yicha o'z mahoratlarini sinab ko'rishlari mumkin. Telefestival 3 bosqichda o'tkaziladi. Fonogrammadan foydalanishga yo'l qo'yilmaydi. Jamoalarning chiqishlari quyidagi asosiy mezonlar bo'yicha baholanadi. Repertuarning hududiy o'ziga xosligi, ijro mahorati, sahna liboslari va sahnaning badiiy bezatilishi. Telefestivalning tuman va shahar bosqichlari 1 martgacha, viloyat bosqichlari 1 martdan 20 martgacha bo'lib o'tadi. Telefestival g'oliblari: 1 o'rin uchun 15 million so'm, 2 o'rin uchun 10 million so'm, 3 o'rin uchun 7 million so'm pul mukofotlari va maxsus diplomlar bilan, yana 14 nominatsiya bo'yicha qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadilar. Telefestival qatnashchilari ishtirokida maxsus konsert dasturi tayyorlanadi va O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi telekanallari orqali namoyish etiladi. Qo'shimcha ma'lumotlar olish uchun telefon raqamlari: 90 126 19 19, 99 890 86 27, Telegram 97 444 04 14. Yangi O'zbekiston dillarda doston Respublika telefestivaliga marhabo. Наступила весна. Зелёный чай, сияющая чистота, заботливая стирка. Assalomu alaykum. Haqiqat himoyaga muhtoj emas. Yolg'on esa doimiy himoyaga muhtoj. Negaki biz zaif tomonlarimizni, ayblarimizni yashirish uchun yolg'on gapiramiz. Yolg'on yashaymiz. O'zimizni aldaymiz. O'zgalarni ham ayamaymiz. Ular ham bizni aldashadi, sotishadi. Shafqatsiz dunyoda najot faqat haqiqatda. Haqiqat insonga poklanish uchun kerak. Bugungi kunda ma'naviyat insonning ma'naviy o'ziga haqida juda ko'p gapirilmoqda. Bir narsa aniq. Adabiyotsiz, madaniyatsiz, san'atsiz ma'naviyat bo'lmaydi. Xalqni orqaga tortuvchi tort tafakkur, qoloq tasavvurlar, qarashlar, tushunchalardan xalos etuvchi kuch ma'rifat va san'at. Shuningdek, jamiyatning ilg'or fikrlovchi va qalbi uyg'oq kishilaridir. Bizning bugungi qahramonimiz ana shunday insonlardan biri. O'z asarlari bilan bizni o'ylashga, fikrlashga undaydigan ijodkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, kinorejissyor Sobir aka Nazar Muhammedov.